Bismillahir Rahmanir Rahim. Savol beribdilar nazr haqida. Bir kishi Allohga qurbonlik qilaman deb nazr qilgan. Keyin qo'yni sotib pulni boshqa narsaga ishlatsa, qurbonlik qilmaganiga kafolat bormi debdilar. Avvalas bilinishi kerak, nazr qilinmaydi. Bu nazr qilish bu yaxshi ish emas. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, "An-nazru la ya'ti bi khayr." Nazr hech qachon yaxshilik olib kelmaydi. Shuning uchun mana shunaqa savollar chiqib turadi orqasidan doim. Musulmon inson Alloh uchun bir ish qilmoqchi bo'lsa, nazr qilib qilmaydi uni, shunchaki qiladi. Nazr qilib qilish Allohga shart qo'yib qilishga o'xshab qoladi. Ya'ni masalan, agar xotinim farzand tug'sa, Alloh uchun bitta qurbonlik qilib beraman deydi. Endi nimaga agar tug'masa qilib bermaydimi? Ya'ni nima haqqi bor insonni Alloh taologa shart qo'yib ibodat qilishga? Xohlasin, xohlamasin qiladi inson. Shuning uchun nazr aslida bandalikka to'g'ri kelmaydigan ibodat. Rasululloh shuning uchun nazrda hech qachon yaxshilik olib kelmaydi deganlar. Inna yustakhraj bihi minal bakhil. Nazr bilan baxildan chiqarib olinadi bir narsani deganlar. Ya'ni nazr odam baxilligiga dalolat qiladi. Shunchaki qilmaydi, palonda qilib bo'lsa, palonda bo'lsa qilaman deydi. Bu insonni baxilligiga dalolat qiladi. Birinchidan shunday, ikkinchidan bu kishi hozir qurbonlikka nazr qildim deyaptilar. Agar bu qurbonlik deganda shunchaki bir hayvon so'yib berish nazarda tutayotgan bo'lsalar yaxshi. Ya'ni bunga nazr qilsa bo'ladi. Lekin agar qurbonlik deganda hali hayitdagi qurbonlik qilishga nazr qildim deyotgan bo'lsa, unga nazr qilinmaydi, o'zi u farz ibodat, u qodir bo'lgan insonga. Qodir bo'lgan insonga o'zi shunday ham farz ibodat. Inson o'zi vojib bo'lgan o'ziga, vojib bo'lgan ibodatga u inson nazr qilib o'tirmaydi, shunday ham qiladi uni. Shuning uchun ikkita xato bor hozir bu yerda. Birinchisi o'zi uchun nazr qilishligi o'zi yaxshi emas, ikkinchisi agar shu nazrni qurbonlik nazri deb nazr qilgan bo'lsa, mana bu holatda u qurbonlikka nazr qilishi ham shart emas o'zi. Lekin nima bo'lganda nazr qilib qo'yibdi mayli deylik. Nazr qilgandan keyin inson vafo qilish kerak. Alloh taolo bu nazrga vafo qiluvchilarga maqtov aytgan. Yufunna bin nazr, nazrlarga vafo qiladilar degan. Demak, agar bu inson endi qurbonlikka nazr qilgan bo'lsa, uni o'rniga qiymatini bersa bo'ladimi yo'qmi deyaptilar. Bo'lmaydi qiymatini berishlik. Nima uchun? Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Man nazara an yuti'a Alloha falyuti'hu." Kim Allohga itoat bo'lgan biror narsaga nazr qilsa, Allohga itoat qilsin. Ya'ni nimaga qilgan bo'lsa, o'shanga qilsin degan. Nimaga nazr qilgan bo'lsa, o'shanga qilsin itoatni. Boshqacha ma'nolarga qarab itoat qilib ketmaydi. Ya'ni uni sadaqa qilaman pulini yoki boshqa joyga ishlataman deb nazr qilib ketmaydi. Uning ustiga hozir bu yerda agar u kishi yuqorida aytganimdek qurbonlik kunida bitta qo'y so'yaman deb nazr qilgan bo'lsa, agar u qurbonlik o'tib ketgan bo'lsa, so'ymagan bo'lsa, nazrga vafo qilmagan hisoblanib qoladi. Nazrga vafo qilmagan hisoblanadi. Endi nazrga vafo qilmagan bo'lsa nima qiladi desa, birinchidan vafo qilib beradi nazrga. Ikkinchidan bu nazrni kunga qaytlab qo'yganligi uchun go'yoki bu qasam ma'nosida bo'ladi. Qasam ichganligiga alohida kafforat beradi. Qasam ichganligiga alohida kafforat beradi agar qilmagan bo'lsa o'shani. Ya'ni nazrga vafo qilmagan bo'lsa. Uning kafforati nima? Fa kafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahrir raqaba. Uning kafforati qasamni 10 miskinga taom beradi. Yoki ularga kiyim kechak beradi yoki qul ozod qiladi bitta. Qachon agar yuqoridagi nazrga qasamiga vafo qilmasa. Yana ta'kidlab aytyapmiz, nazrga vafo qilish u vaqti belgilangan nazrga qazo qilib vafo qiladi, lekin u vaqtidan o'tkazib yuborganligiga kafforat beradi. Ikkalasini ham qiladi. Agar hali qurbonlik vaqti o'tib ketmagan bo'lsa, endi kelayotgan qurbonlik bo'lsa, ana unda o'sha qurbonlikni qilib beradi, tamom, boshqa kafforati yo'q. Uni lekin qiymatini berishi joiz emas. Chunki Alloh uchun qon chiqaraman deb nazr qildimi, o'sha qon chiqishi kerak. Bu oddiy sadaqa qilishlik kerak bo'lsa, shundoq ham qilsin sadaqa, nazr qilishdan oldin. Endi nazr qilib qo'ydimi, nizom vafo qilishligi kerak. Illo qachon nazrni o'zgartirsa bo'ladi. Agar undan-da foydaliroq narsa bo'lsa. Masalan, to'g'risida hadis kelgan. Bir inson agar nazr qilsa, Masjidun Nabaviyda namoz o'qiyman deb, masalan. Endi bu odam nazrga vafo qilish kerak, chunki ibodatga nazr qildi. Endi aytaylik, Makkaga borib qoldi. Masjidun Nabaviyga boradimi yo'qmi noma'lum.
Shu paytda Makkada namoz o'qib qo'ysa, o'sha narsaning niyatidan o'tadi deyilgan. Nimaga desa, chunki Masjidun Nabaviyda namoz o'qigandan ham afzalda Makkada namoz o'qigan. Ana demak, shundan olishganki, bir inson nazr qilganda yanada foydaliroq narsaga o'zgartirsa, joiz bo'ladi. Yani mesela bir adam koyun suyaman deyip nazır kıldı. Şimdi mal suyadı. Caiz. Yani yakşılık. Yok ki tüya suyaman deydi. Yani de yakşı. Yani demek nazırdı. Yine de yakşı dersi uzatırsa caiz. Lekin onge uzge okşagen kıymeti ge. Yok ki ondan pasra kıymetini bir koysam bu meydim. Yok ki başka kafarat bir koysam bu meydim. Orada getirse bu meydim. Çünkü bu nazırdı insanın telinden çıktı. Atılgen oktik gap. İnsan çünkü hafa kılsige şart buladı. Demek bana bir daha çok şey kıymetli bilmedi. Hılasa şu. O da nazar kıyan narsasını kurbanlıkını kıladılar. Allah'a emanet.